Umid aka, shlankani burchakka. Cho'chima, cho'chima, bizani oila san'atkorlar oilasi. Shunaqa pivillatib yuramiz-da. Chidolmadim bevafoning makriga man. Adajon, urushmanglar. Ladan oldingiz o'zi ham. Ertaga oshim borda, shunga tayyorgarlik. Nima baqiraveradi bular? Zebo pul so'rovmidi, mana ukam yig'ib qo'ygan ekan. To'yda terganmisizlar buni, soch bo'lib yotibdi. Avval bitta loy bo'lib yotgani ham bor, yomg'irda terganda. Qara bola, mana tepadan bundan sochganda iloji bo'lsa havodan terib ol. Havodan. Nima qilishyapti? Ha, ukam Plisosbek bilan to'yda pul terish mashqini bajarishyapti. Oyi, bular jinniroq ekan. Voy, kelin kecha to'yda shunaqa o'ynaganlar ko'p pul topdi, shunga mashq qilayotgandim. Kelin, qarang, she'r yozdim. Ashnaqa de, ashnaqa, hozirgi bola mashinaqa. Qarang. Ha, zo'r oyijon, lekin nimaga hamma yoq soch bo'lib yotibdi? To'yma to'y yurib sochim to'kilib ketdi-da. Voy oyijon, trichab shampunlarni ishlatsangiz bo'ladi-yu, har xil sochlarga tushadiganlar bor. Masalan, siz mashinasini ishlating soch to'kilishiga qarshi. Bunisini ishlatsangiz sochingizni o'stirolmayotganlar uchun вообще zo'r. Eng zo'ri bu shampunlar sulfatsiz. Как раз man bop ekan, bozorga borsam soch to'kilishiga qarshi deb beradi, очень foyda qilmaydi. Dadasi ana doirachiga ko'p pul berib yuboryapti. Nima qilsa ekan, ha? Nima menga bunaqa pulga qaragandek qarayapsizlar? Adajon, gitaristga necha pul beryapsiz? 200. Ertadan chaqirmang, o'zim chalaman. Da, zo'r, mana shu zo'r, mana shu 20 million. Shunaqa o'ynaganlar ko'p pul topdi, shunga. Zo'r chiqyotdi. Kerak kecha break dance o'ynaganlar zo'r pul tushdida. Yotganda kirish kerak. Adajon, tushiroldim, nima? Chapak, chapak chaldik. Ana shunaqa turibdi. Ya, u mana bunaqa qilib gapirasizda, shunaqa turasiz borgandan keyin yuzingiz ochib. Nimaga menga unaqa qarayapsizlar bular? Yangi pulga qaraganda qarayapti. Derazadan chiqishtirishmayapti. Ha, shu yerda o'tiruvdim. Almashdim, ya almashdim. Man nima qildim? Nimaga shirin bo'lib qolasiz kameradan? Nimaga? Man aktyorman-da, kamerada kulib, rolim bo'lsa kulib gapiraman. Hayotda esa doim shunaqaman. Серьезный odamlar o'zlari. Yo'q, серьезный odam emasman, просто o'ylayapman hozir qo'shib. Keyin kadr nima edi? O'ylaganda odam keyin kadr nima edi deb o'ylamaydi. O'ylaganda как будто серьезный tuyuladi o'zi. Серьезный emas.